5-may Salimboy Abduvaliyevning tug'ilgan kuni. Salim Qirg'izboyevich Abduvaliyev, Sport kurashlari assotsiatsiyasi prezidenti, O'zbekiston Respublikasi Olimpiya qo'mitasi vitse-prezidenti, iqtisod fanlari nomzodi, Rossiya Federatsiyasining Mehnat va Bandlik Akademiyasi haqiqiy a'zosi, bir qator Yevropa va Osiyo universitetlarining faxriy doktori va professori, xalqaro toifadagi sport metsenatidir. U 2021-yilda O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoniga ko'ra O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sport ustozi unvoni, O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 1 yilligi, 10 yilligi, 15 yilligi, 20 yilligi munosabati bilan mustaqillik ko'krak nishoni bilan taqdirlangan. Sportga qo'shgan katta xizmatlari uchun unga 2000-yilda Xalqaro kurash federatsiyasi FILA'ning oltin ordeni, 2005-yilda UNESCO ordeni berilgan. Salimboy Abduvaliyev bolalikdan kurash sporti bilan shug'ullanib, 12 yoshdanoq butun ittifoq maktab o'quvchilari Spartakiadasida g'olib bo'lgan. O'smirlik va yoshlik yillarida SSSR yoshlar terma jamoasi a'zosi, butun ittifoq turnirlar g'olibi, 5 karra O'zbekiston chempioni, SSSR sport ustasi darajasiga erishgan. 80-yillarda uning ustozi Obid Nazirov mamlakatimizda sport kurashlarini rivojlantirish maqsadida xizmat ko'rsatgan trener, mashhur Asetin sport ustasi Mikhail Bekmurzovni O'zbekistonga taklif qiladi. O'z navbatida Bekmurzov yosh trener Kazbek Dadakayevni respublikaga olib kelish va aynan u bo'lajak Olimpiya chempionlarini tayyorlashi mumkinligini aytadi. Shu tariqa Obid Nazirov boshlagan xayrli ishlar uning shogirdi Salimboy Abduvaliyev tomonidan davom ettirilib, respublika sport hayotida yangi sahifa ochildi. Mamlakatimizda Olimpiada o'yinlari chempion va sovrindorlari, jahon kuboklari va nufuzli xalqaro sport musobaqalari g'oliblarini tayyorlashga kirishildi. Bu mehnatlar samarasi o'laroq Aslan Xadartsev, Arsen Fadzayev, Maharbek Xadartsev, keyinroq Artur Taymazov, Aleksandr Dakturashvili, Dilshod Mansurov, Dilshod Oripov, Ixtiyor Navrozov, Elmurod Tasmuradov, Begzod Abdurahmonov kabi chempionlar va 110 dan ortiq nufuzli chempionatlar g'oliblari shohsupaga chiqdilar. Xalqaro sport maydonlarida mamlakatimiz bayrog'i baland ko'tarildi. Salimboy Abduvaliyevning sa'y-harakatlari hukumatimiz tomonidan qo'llab-quvvatlanib, 90-yillar o'rtalarida o'zbek milliy kurashi xalqaro maydonlarga chiqdi va Osiyo o'yinlari dasturiga kiritildi. Jahon sport lug'atidan sof o'zbekcha kurash atamalari o'rin oldi. O'sha davrdan boshlab Salimboy Abduvaliyev homiyligi ostida respublikada erkin va yunon-rum kurashi bo'yicha jahon va Osiyo chempionatlari, Olimpiya saralash musobaqalari, xalqaro turnirlar, shuningdek 15 dan ortiq O'zbekiston mustaqilligi kuboklari o'tkazildi. U tennis, futbol, boks singari sportning ko'plab turlari bo'yicha respublikada o'tkaziladigan musobaqalarga homiylik qildi. Salimboy Abduvaliyev ko'p yillardan buyon 9-may arafasida urush qatnashchilari va faxriy sportchilarga bayram uyushtirib, moliyaviy ko'mak berishni an'anaga aylantirgan. Bu tadbir odatda hukumat tomonidan uyushtiriladigan tantanalarga ilova tarzda o'tkaziladi. U mitinat, xomiy sifatida mamlakatda olib borilayotgan ijtimoiy g'amxo'rlikni shu tariqa qo'llab-quvvatlaydi. Salimboy Abduvaliyevning fazli xonadoni do'stlari uchun hamisha ochiq. Xonadon egasi mehmonlarni o'zbekona qadriyat, do'stlarga izzat-hurmat ko'rsatish, milliy taomlarimiz va taomillarimiz bilan siylash, yurtimizni eslatib turadigan hadiyalar ulashishdek o'ziga xos madaniyatimizdan bahramand etadi. O'zbekligimiz, o'zbekona odatlarimiz bilan g'ururlanish bu xalqni nimalarga qodirligini ko'rsatib qo'yishdan faxrlanadi. Unga do'st tutinib, xonadonida aziz mehmon bo'lganlar orasida olis yaqin xorijning taniqli shaxslari, davlat arboblari, mashhur uchuvchilar, akademiklar, jahon sporti namoyandalari, san'at yulduzlari, shoirlar, yozuvchilar kabi turli kasb egalarini uchratish mumkin. Sonli do'stlari Salimboy Qirg'izboyevichga do'stlik va birodarlikka sadoqati hamda oqibati uchun do'stlik bo'yicha jahon chempioni unvonini berganlar. Salimboy Abduvaliyev o'z yurti, millati, xalqi, prezidentini ardoqlaydi. Vatanni sevmoq iymondandir degan hadisni ko'p takrorlaydi.
Bu tuyg'uni u katta oilasi, farzandlari va nabiralariga ham chuqur singdirgan. Bugungi kunda inson qadri va sha'ni ulug'lanayotgan yurtning bir farzandi sifatida shu el xizmatiga hamisha shay bo'lib, mecenat, sport va san'at xomisi sifatida respublika ijtimoiy hayotida alohida o'rin egallab kelmoqda. Salimboy Abduvaliyev o'zining 72 yoshini nishonlash arafasida mamlakatimizda sportni rivojlantirish va ko'plab mahoratli sport ustalarini tarbiyalashdagi ulkan xizmatlari uchun Rossiya Federatsiyasining Ludvig Nobel nomidagi xalqaro mukofoti bilan taqdirlandi. Mazkur mukofot 1888-yilda Sankt-Peterburgda neftchi magnat Ludvig Nobel sharafiga ta'sis etilgan. Uning ukasi Alfred Nobel nomidagi Shvetsiyada ta'sis qilingan mukofot esa bir muncha keyinroq faoliyat boshlagan edi. 19-20 asrlarda bir qator taniqli shaxslar insoniyat oldidagi ulkan xizmatlari uchun Ludvig Nobel nomidagi xalqaro mukofot bilan taqdirlanganlar. Ushbu mukofot 2005-yilda ko'p yillik tanaffusdan so'ng Sankt-Peterburg shahrida qayta tiklangan. Hozirga qadar mazkur mukofot bilan taqdirlanganlar orasida Vladimir Putin, Sergey Stepashin, Valentina Tereshkova, Irina Viner Usmanova, Anatoliy Karpov, Yosif Kobzon kabi taniqli shaxslar bor. Yuksak professional yutuqlari, jamiyat oldidagi ulkan mehnatlari uchun bu yil ham eng munosiblarga Ludvig Nobel mukofoti taqdim etildi. Yurtdoshimiz Salimboy Abduvaliyev ushbu mukofotni sport yulduzi, Rossiya Federatsiyasi Davlat Dumasi deputati Vyacheslav Fitisov hamda Rossiyada xizmat ko'rsatgan vrach, Rossiya Fanlar Akademiyasining akademigi Alexey Bendurashvili bilan bir safda qabul qilib oldi. Shuningdek, e'zozga sazovor bo'lgan birinchi o'zbek farzandi sifatida Salimboy Abduvaliyev Sankt-Peterburg shahrida o'tkazilgan taqdirlash marosimida nutq so'zlab, ushbu nufuzli mukofot butun xalqimizga va mamlakatimizga qilingan e'tirof ekanligini alohida ta'kidladi. Bu e'tirof Rossiya teleradio kanallari, ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlar tomonidan keng targ'ib etilganligi qalbimizni faxr iftixorga to'ldiradi. Я ещё раз хочу поздравить своего друга. Мен достым Салымбай Кыргызбаевични қызғын құтлайман. Людвиг Нобель мукофотига у ниҳоятда муносиб. У ҳақиқий инсон, чинакам дўст. Салымбай Ўзбекистондан биринчи бўлиб мана шу катта маррага етиб келди. У ўз халқининг муносиб ўғлони. Мен Салымбай тимсолида бутун ўзбек халқини табриклайман. Уважаемый Салимбай Киргизбаевич, от имени фонда Людвига Нобеля... Людвиг Нобель фонды бу улкан олам. Дунё маданияти, тиббиёти, спортини бирлаштирган бу оламда 20-21 асрнинг афсонавий шахслари жамланган. Салимбай Киргизбаевични қутлаш учун бугун унинг дўстлари, шогирдлари келишди. Бу инсонлар Ўзбекистон ва бутун дунё миқёсида аҳамият касб этадиган нуфузли шахслардир. Бу инсонларни маънавий, рухий яқинлик ўзаро боғлаб турганини кўриб, кузатиб ниҳоятда ҳавас қилдим. Уларни ана шу маънавий бирлик бу ерга тўплайди. Салимбай Киргизбаевич, сизни дўстлик бўйича жаҳон чемпиони дейишлари бежиз эмас. Сиз дунёнинг турли мамлакатларидаги turli kasb egalarini o'z mehringiz bilan birlashtirasiz. Bu aslida o'zbek xalqining boshqalarga o'xshamagan eng chiroyli fazilatlaridan biridir. Mehmondo'st, samimiy xalqingiz bugungidek mukofotlarga hamisha munosibdir. Biz sizlarni chin dildan tabriklaymiz. С огромным уважением хотел бы сказать несколько слов за нашего старшего. Bu ulkan shaxs har bir taniqli sportchining hayotida u yoki bu tarzda ishtirok etgan. Har qanday davra, qanday sharoit bo'lmasin, Salim Qirg'izboyevich bizning ardoqli mehmonimiz sanaladi. Biz uni doimo quvonch bilan kutib olamiz. Buning boisi bu shaxs butun umrini, barcha imkoniyatlari va kuch-quvvatini insonlarga, qolaversa yer yuzida mehr-oqibat, samimiyat yanada ko'proq bo'lmoqligi uchun bag'ishlagan. U meni o'zining yaqin do'stlaridan deb bilishidan faxrlanaman.
g'ururlanaman. Unga sog'lik tilayman. Uning bizga bo'lgan munosabatini nihoyatda qadrlaymiz. Fursatdan foydalanib, o'zbek xalqiga o'zimning samimiy salomlarimni yo'llayman. Hamisha omon bo'ling. Biz bugün nihoyatda xursandmiz. Bizning katta og'amiz bugun mehmonimiz bo'lib turibdilar. U sovet kurashi, Rossiya, o'zbek kurashining yorqin namoyandasi. Men O'zbekistonda ko'p bo'lganman. O'zbeklarning odamshinavandligi, bag'ri ochiqligi, mard va tantiligini yaxshi bilaman. Men butun o'zbek xalqiga farovonlik, yanada yuksak marralarni egallash, tinchlik, xotirjamlik tilayman. Но я от всей души и вообще спортивный мир от всей души Салимбая поздравляю. Мен Салимбай Абдувалиевны нафақат озым, балки бутун спорт ахли номидан табриклайман. Бу мукофотга у нихоятда муносиб деб биламан. Салимбай озининг бутун умрини спорт равнақига бағишлаган. Спортни ривожлантириш, спортчиларни қўллаб-қувватлаш ҳаётининг мазмунига айланган. Мен унга нихоятда муносиб мукофот берилгани билан табриклайман. Ну что, Салим, поздравляю тебя с успехом. Мен сені өзіңге мұнасы болған мұкафат білін тәбіріклеймін. Бұл мұкафатке сен ұзақ еллер қылынген мехнатларың артыдан етіп келдің. Ойлайман ке, бұл ақырғы сейемес. Тақтыр сені қалы бұндан да кәтті мұкафатлар білін сейлесін. Сенге кәтті рахмат. Менің қалбым, юрагім сен білін достым. Знаете, есть один великий борец, Валентин Иорданов. Yer yuzida sizlarnikidek fayzli xonadonlarni, oliy janob, mehmondo'st insonlarni topish qiyin. Bu o'zbek xalqiga xos fazilat. Yaqinda Toshkentda o'tkazilgan innovatsion forumda ishtirok etdim. Nihoyatda yuksak saviyada tashkillashtirilgan. Odamlarning tinch, farovon yashayotganliklarini ko'rdim. Bu tahsinga sazovor. Biz bugun juda xursandmiz. Mana shu mukofot munosabati bilan tabriklash uchun atayin keldik. Men ko'hna, buyuk o'zbek xalqi, O'zbekiston yanada gullab-yashnashini tilayman. Mana shunday farzandlari bor xalqining hamisha boshi baland bo'ladi. Сегодня большой день в Москве, потому что сегодня мы собрались друзья, близкие нашего друга Салима. Бугун Москвада ўзгача кун, чунки биз собиқ спортчи ва ҳозирда спорт меценати бўлган достимиз Салимни қутлаш учун йиғилдик. Биз бир пайтлар ёшликда бирга курашганмиз. Дўстлигимиз ҳозирга қадар жуда мустаҳкам. Достим ҳар қандай юксак мукофотга муносиб. Men u bilan do'st bo'lganim uchun taqdirimdan minnatdorman. Yuksak mukofot bilan tabriklayman. Salim, bu mukofotga nihoyatda munosib, haqiqiy inson. Ассаламу алейкум. Дорогие друзья, дорогие братья, сегодня мы отмечаем... Biz bugun og'amiz Salimboyga yuksak mukofot berilganligini tantana qilyapmiz. U nihoyatda katta shaxs, ulkan qalbga ega. Uni nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoda tanishadi. Agar biz hozir mening yurtim Dog'istonga borsak, butun xalq quchoq ochib kutib oladi. Hamma tabriklashga oshiqadi, chunki uni hamma taniydi, hurmat qiladi. Salimboy, senga uzoq umr tilayman. Men ko'pincha London Olimpiadasidagi shijoatini eslayman. Bir joyda tura olmay, shunchalik berilib, hatto gilamgacha chiqib ketgan ediki, egnidagi kostyumi jiqqa qo'l bo'lib ketgandi. U ana shunday nodir inson. Hamisha g'ayrat, shiddat, shijoat tark etmasin. Mukofot muborak bo'lsin.
хочу от души поздравить Салимбая награждение премии Нобеля. Salimboy Abduvaliyevni Nobel mukofoti bilan tabriklayman. Bu inson O'zbekistondagi sport rivoji qolaversa, tadbirkorlik sohasidagi hamkorlikni yo'lga qo'yish uchun katta xizmat qilgan. Men o'z nomimdan qolaversa, Avanti assotsiatsiyasi nomidan qizg'in tabriklayman. Kelgusida yangi loyihalarni amalga oshirishda muvaffaqiyatlar tilayman. Ben geçe bir mamu Laylat Kadir'de oturup oyundu. Adamı sağlı bir işti dedi. Ben bu adam evliye attım. Birinciden dedim. Çünkü kop adamı kembeğal mı, boy mı, bir kıl soracaktı. Bir kıl yardım verildi. Demek ki evliye adı bir tamam. Bu ben dedi, Allah'dan bir yaratken bir insan bu zekeri. Çünkü bu insanı bizden bütün devlette hemen tanısı dünyam tanıydı. Maş, kuraşçılar hemen tanıydı. Kuraşçılar namadan. Halkalı Kuraççılar Federasyası namıdan Selim Bekir Bekir'e tabrikliyim Ludwig Nobel Premiyası Nobel'lerden bu adam bu neticeye hemen tamamlama doğru geliyor insan. Bu gap Peterburg'da hem etip açıştı. Arsen Fadzayev 6 kere Cihan Çempiyonu, 3 kere Olimpiya Çempiyonu, Mahabbek Kadarcov, 5 kere Cihan Çempiyonu, 2 kere Olimpiya чемпионы, Сансанч Карелин, герой России, учкара Олимпиада чемпионы, тоқускара жахан чемпионы. Мен подиумге Салимбай Киргизбаевичке табликан чыкканда 20-та дүйнө чемпиону, дүйнө алтыны, 7-та Олимпиада чемпиону. Бу катта хурмат. Мындан ташкары Тихонов чыкты. 4 кара Олимпиада чемпиону, 10 кара дүйнө чемпиону. Bu biatlon boyunca. Nime, bu sebepten ne gibi bu adamla gelip ne gibi tabirliydi. Çünkü bir insan da hürmet kıladı, yaş kıladı. Maşı, ma yetişim boyunca maşı hürmet izzetti. Bütün umur bu adam evliya boyu görsüldü. İlham sağlı, salamatlı, dinçili, hatırcamlı. Hamması bizden kayıtmaz, kuraşlarına koysa Allah'dan kayıtsın. Ludwig Nobel mukofoti bu oliy darajadagi mukofot. Har kimga ham tavsiya qilinmaydi, chunki buni o'zining nizomi bor. Qaysi payt, qaysi xizmatlari uchun bu mukofot beriladi? Ana shu nizomga to'g'ri kelganligi uchun ham bizning vatanimizning vakili, ayniqsa sport sohasining vakili Salim Qirg'izboyevich tavsiya etilganligi butun sportchilarimiz, xalqimizni juda ham quvontirdi. Çünkü Salim Qirg'izboyevich hamma yaxshi biladi. Hamma juda ham yaxshi ko'radi. Salim Qirg'izboyevich sport faxriylariga juda ham mehribon. Har yili 2-3 marotaba faxriylarimizni bayramlarda qo'llaydi juda ham. Muhtoj faxriylarimizni holidan xabar oladi. Shunaqa bir e'tiborli inson. Kuni kecha ham mana shu yerda bir katta yig'in bo'ldi, 1-2 kun bo'ldi bunga. Bir 100'ge yakın fakirlerimizi şirketke çakırıp hamilelerini maddi cihattan rahatlandırdık. Yani bu Salim Qirg'izboyevichga verilgen mükafat, mükafat. Bu halkımızga verilgen mükafat bu. Dip oylayayım ama. Bu sporçularımızga verilgen mükafat dip oylayayım. Yana bir bor, ukamma, dostumma, çin yüreğden tabrikliyim. Yana omadlar tilayım. En kereli sağ salamat bolsun. Hali qiladigan iş ko'p. Hali bizga sportimizni rivojiga qo'shadigan hissasi juda ham katta. Shu yo'lda charchamasligini, ishlariga yaratganni o'zi yo'l berishini, qo'llab-quvvatlashini yaratgandan ham so'rab qolaman. Men Salimboyni yaxshi taniyman, ko'p yil taniyman. Bu yaş vaxta yaxşı kurashçı bulundu. Borni Uzbekistan'da, ben işlegenimde o spor trotanın içinde bulup, uşaktan çıkıp yaxşı yaxşı kurashçı bulundu. Bana yakında Salimboyevga Nobelski premiye de verildi. Bizden Uzbekistan'da birinci adam
shunaqa eng katta международный премияда olindi. O'zbekiston tarixida bu birinchi odam shunaqa mukofotli berilgan. Tashqi men qancha odam bilaman, hamma odamlar bayram O'zbekistonda voti men to'g'ri aytaman naqa. Kimda o'sha o deb qanaqa vot ko'rinmas bu istoriya mana odam chiqdi. Bu tarixida yoziladi. Do'stimiz Salim Abduvaliyev butun jahon tanidi desam bu mubolag'a bo'lmaydi. Haqiqatda bu inson o'zini mehnati bilan, o'zini shu vatanga sadoqati bilan, o'zini vatanni butun dunyoga tanitish intilishi bilan hammaga tanilib, hammaga biladigan, hamma odamlar biladigan bir inson, yaxshi inson. Bu odamga berilgan mukofotni eng muhim narsasi bu vatanni sevishi. Haqiqatda bu inson vatanni sevadi. Vatanni, O'zbekistonni butun dunyoga tanitishda qo'lidan hamma kelgan ishni qiladigan inson. Ko'p olimpiadalarda bo'lganimizda o'sha olimpiyachilar turadigan joyga kelib, o'sha olimpiyskiy derevnya dedi, olimpiyachilar shaharchasi dedi, shu yerga kelib bizani sportchilarimizni hammasini yig'ib, menga qaranglar, sizlar bilasizlarmi kim sizlar? O'zbekistonni vakilisizlar, O'zbekistonni ishongan, prezidentni ishongan bolalar, yigitlasizlar. Ana olimpiada ochilishida prezidentimiz o'tirib, faxrlanib o'tiradilar. Mana mana shunaqa meni yigit qizlarim bor deb. Shularni eslatib turib, buni esdan chiqarmanglar hech qachon. Sizlarga nabodo, o't-botda bir narsa yoqib qolsa, yoningizda pul bo'lmay qolsa, yoki bir narsa uyingizga, onangizga, otangizga olmoqchi bo'lsangiz, mendan so'ranglar. Men shu ishlarni sizlarga xalqi beraman. Faqat O'zbekistonning obro'sini to'kmanglar chiqadi. Mana bu ham bir vatanni sevish ko'rinishi deb hisoblasa bo'ladi. Ish qilib sog' bo'lsinlar. Hali respublikaga qiladigan ishlari ko'p. Buni hamma biladi. Men o'ylayman, o'sha juda ham o'sha Nobel mukofoti albatta bu butun respublikamizga berilgan baho deb o'ylayman. Mukofot barchamizga muborak bo'lsin. Yangi O'zbekiston taraqqiyoti va uning nurli istiqboli yo'lida xizmat qilayotgan fidoiylar safi kengayib boraversin. Salimboy Qirg'izboyevichni qo'shaloq bayram, yuksak mukofot va tavallud kunlari bilan qizg'in tabriklab, davlat hamda jamoat arbobi sifatidagi keyingi ishlarda katta muvaffaqiyatlar tilab qolamiz.